o'qishga qiynalyotgandim. Chunki tizzamni bukib, inqillab turib, inqillab o'tirardim. Hatto hojatga ham o'zimga yarasha udobstvo qilib qo'ydim, bir devorni ushlab o'tirib turar edim. Hozir Xudoga shukr, mana bir hafta bo'lgan bo'lsa, bemalol o'tirib, o'zim hech qanaqa yordamsiz bemalol o'tirib turyapman. Yengilman. Namozimni ham 5 mahal o'qib olyaptim. Bir haftaning ichida shuncha o'zgarish bo'lganiga hayron qolyaptim. Xudoga shukr, Allohga shukr, Allohning inoyatimi, marhamatimi bizga siz orqali bo'lyapti ekan. Men juda ham xursandman. Shunchalik siz orqali bizga shunchalik Allohim shuncha inoyatlar berganiga xursandman. Sizga ham katta rahmat. Rahmat. Xudo xolasa mana 1 oy olasiz deyapsiz. 1 oy haqiqatdan olaman, xursandman. Oxirigacha olaman. Kerak bo'lsa 2 oy olaman. Chunki shunchalik bitta shu igna orqali hamma menda nechta kasal bor. Hamma kasalliklardan sekin-sekin forig' bo'layotganim. Inshaalloh. Rahmat sizga. Allohimga hamdlar bo'lsin. Mana bular hammasini shu nuqtalar bandadan emas. Mana shu nuqtalar hammasi Allohdan. Shu Allohning bizga berib qo'ygan marhamati tufayli shu nuqtalarga ta'sir qilyapmiz, sababchi bo'lib. Mana shunchalik natijalar yaxshi. O'shanga bu Allohga ma'qul kelgani uchun siz sababini qildida endi. O'shanga Allohga behisob shukronalar bo'lsin. Shu ixlosingizni kamaytirmang, shaytonni yaqinlashtirmang. İnşallah. Yo, mana ko'zimdan ham hozir operatsiya, mana oyog'imni varikozlarni polni operatsiya qilish kerak degan. Hozir o'sha operatsiyadan qo'rqib yurib qildirmayotgandim. Puldan emas, u operatsiyadan просто qo'rqyotgandim. Chunki eshitganman, operatsiya qildirgan odamlarni endi surishtirdim-da o'zim kasalimga nisbatan. Surishtirdim, sizda qildirgansiz, yaxshimi, og'rimayaptimi, yana mana shu tomirlaringiz chiqib ketmayaptimi desam, yo'q. Qildirganim bilan o'sha varikozim yana chiqyapti, oyog'i shu og'riq deyapti. Hozir sizga kelib oyog'imni varikoz tomirlarim tortishmayapti. Varikozim ham xudo xolasa qishib ketgandi oyoqlarim. Hozir ko'rsam har kuni qarayman. Bugun o'sha har kuni qishib yuradigan oyog'im o'sha qishi yo'q. Xudoga shukr. O'shaning uchun operatsiyani ham o'rniga mana shu igloterapiya davo bo'lar ekan. Shuning uchun 1 oy bo'lsa 1 oy, xudo xolasa oxirigacha qatnayman. Inshaalloh. Rahmat. Salomat. Operatsiyasiz mazza qutilar ekanman shu vitamin bilan. Allohning inoyati, siz marhamati bilan. Behisob hamdlar bo'lsin Allohimga, shukronalar bo'lsin. Shukr bo'lsin. Salomat Rahmat sizga. Rahmat sizga ham sog' bo'ling.